assalomu alaykum soliq vaqti o'tayotgan haftaning sohaga oid muhim yangiliklari bilan tanishtirishda davom etadi prezident raisligida uy joy qurilish kommunal xo'jaligi transport va ekologiya sohalarida amalga oshirilishi lozim bo'lgan ustuvor vazifalar yuzasidan video selektor yig'ilishi bo'lib o'tdi unda pudratchi tashkilotlar bajargan qurilish ishlari faqat soliq organiga taqdim etilgan elektron hisob para fakturadan kelib chiqib moliyalashtirilishi hamda byudjet hisobidan qilinadigan barcha xaridlar soliq qo'mitasining e ombor platformasi orqali amalga oshiriladigan tartib joriy qilinishi ta'kidlab o'tildi birinchi fevraldan tadbirkorlik subyektlarining barqarorlik reytingi joriy etildi uning doirasida tadbirkorlik subyektlari yuqori o'rta qoniqarli hamda quyi toifalarga ajratiladi yuqori reytingdagi tadbirkorlar rag'batlantiriladi shu bilan birga reytingi past bo'lgan korxonalar uchun choralar nazarda tutilmagan ushbu haftada reyting mazmun mohiyatini tadbirkorlarga yetkazish maqsadida seminar trening tashkil etildi reyting baholash mezonlari yigirma uchtani tashkil etadi hamma uchun bir xil bo'lgan umumiy o'nta mezon to'qqizta kamaytiruvchi hamda rag'batlantiruvchi to'rtta mezondan iborat tadbirkorlik subyektlarini baholashda faoliyatni uzoq davom ettirish soliq hisobotlarini belgilangan muddatda taqdim etish soliqlarni o'z vaqtida ixtiyoriy to'lash kabi holatlar asosiy rol o'ynaydi reyting natijalari soliq qo'mitasining elektron platformasida onlayn shakllantiriladi va savdo sanoat palatasining rasmiy veb saytida e'lon qilib boriladi prezident qarori bilan 2030 ming o'ttizinchi yil birinchi yanvarga qadar yuridik shaxslarga o'z mablag'lari hisobidan nodavlat umumiy o'rta ta'lim tashkilotlari binolarini qurish bilan bog'liq bo'lgan xarajatlarning foyda solig'ini hisoblashda ikki yil davomida teng ulushlarda chegirib tashlash huquqi berildi birinchi fevraldan yakka tartibdagi tadbirkorlar uchun qat'iy belgilangan miqdordagi daromad solig'ining yangi stavkalari kuchga kirdi eslatib o'tamiz mazkur stavkalar tadbirkorlarning faoliyat turi va manziliga qarab belgilanadi yer uchastkalarining qonunchilikka muvofiq aniqlangan normativ qiymati qishloq xo'jaligiga mo'ljallangan yerlarning soliq solish bazasi hisoblanadi soliq stavkalari qishloq xo'jaligi ekinzorlarining normativ qiymatiga nisbatan nol butun yuzdan miqdorida belgilanadi eslatib o'tamiz qishloq xo'jaligiga mo'ljallangan yerlar bo'yicha soliq hisoboti joriy soliq davrining 1-maydan kechiktirmay taqdim etiladi soliq mobil ilovasida o'zini o'zi band qilgan shaxs sifatida bepul ro'yxatdan o'tish mumkin o'zini o'zi band qilgan shaxslarning daromadi 100 million so'mdan oshganda yakka tartibdagi tadbirkorlar kabi soliq to'lashga o'tadi mehnat staji hisoblanishi uchun ixtiyoriy ravishda 1 yilda kamida bazaviy hisoblash miqdorining 1 baravarini to'lashlari mumkin agar siz soliq xizmati organlari tizimida korrupsiya holatlaridan xabardor bo'lsangiz telegram bot ishonch telefonlari elektron pochta hamda boshqa aloqa kanallari orqali soliq qo'mitasiga murojaat qiling murojaatchining shaxsi sir saqlanishi kafolatlanadi bizda hozircha shular kelgusi yakshanbada yangi xabarlar bilan ko'rishguncha